aytmoqchiman ki, mana bunday polvonlarimiz O'zbekistonda qancha ko'p bo'lsa, bizlar shunday o'zimizni kuchli deb hisoblaymiz. Birinchidan, ikkinchidan mana shunday hech qanaqa qog'oz, pog'oz tayyorgarlik ko'rmasdan turib, mana shunday eng kerakli so'zlarni bolalarni yondiradigan mana shu gaplarni gapirish, bu ham ustalik kerak. Bunga ham mardlik kerak, bunga ham tayyorgarlik kerak. Shu nuqtai nazardan Bektemir bolam bilib qo'y, men bitta narsani tilayman, xalqimiz shuni tilaydi. Mana bu bizlarni kutadigan 2016 yilda Olimpiya o'yinlarida sen albatta chempion bo'lishing kerak.